Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari reyslarimiz har kuni bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Mashinalarimiz komfort, Kia Optima, Kia Rio, Kia Cerato. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Shu nomerda WhatsApp bor. WhatsApp orqali adresinglarni tashlab berasizlar. Kelishilgan narxlarda adresdan adresga chiroyli qilib olib borib olib kelamiz. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmati. Беспосредний платный yo'llardan olib borib olib kelamiz. Dokumenti yo'q bo'lgan yurtdoshlarimizni, Xudo xohlasa, chiroyli qilib manziliga eson omon olib borib qo'yamiz. Mashinani ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Talabga javob beradi. 4 kishi qisilmasdan bemalol borib keladi adresdan adresga. Komfort mashinalar, orqa o'rindiqlar, zaryadga qo'ygan joylar bor. Kia Optima, Komfort Plus mashinalar. Telefon nomerlar ekranlarga chiqarib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.